بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bugün o'rganadigan mavzuimiz shunaqa to'xtashga bog'liq, vaqfga bog'liq. O'zi ko'p ko'p odamlar anaqa qiynaladigan tomoni bu to'xtayotganda qanaqa to'xtash bilmaymiz. Har xil holatlar chiqadi. To'xtashlarni o'zi o'tilgan turida, lekin ularga shu notanishdek tuyuladi. Masalan, T harfi. T harfi. Ta marbuta bilan to'xtashi bilamiz, to'g'rimi? Ta marbuta bilan to'xtashi bilamiz. Ta marbutada qanaqa to'xtaymiz? Va ta marbuta esingizda bormi? Masalan, mana bunaqa T-chi, ta marbuta. Bunaqada qanaqa to'xtirdik? Nima qilib to'xtaymiz buni? Shunda T qilib to'xtaymizmi? Tun. Yo'q, o'sha tun bo'lsa tun deb to'xtaymiz. H qilib. Bu tamar butamiz nimaga aylanib ketadi? Nuqtasini olib tashlaymiz-da. Ha. Sukunli yumshoqi bor Alloh lafzidagi o'sha h-ga aylanib qoladi. Endi nuqta bo'lsa t, nuqtasiz bo'lsa h. İkkita nuqta bo'lsa ham to'xtayotganda h qilib to'xtaymiz. Tushunarli. Endi ta mabsuta. Mana bu kitobda mun basita deb atalgan, ta mabsuta deb ataladi, ta maftuha deb ataladi. Maftuh, mabsut degani keng, yoyiq, ochiq. Mana bu ikkita uchi ochiq-ku, mana bunaqa bog'lanmagan-ku. O'shanga oddiy t-imiz ta mabsuta deb ataladi, ta maftuha ochiq t deb ataladi. Bu t shu mana bu ta marbuti ta mabsutadan hosil bo'lganda. Ta maftuhadan. Ta maftuhani ikkita uchini bog'lab, ta marbutaga aylantirishgan. Ikkita uchini bog'lab, mana ikkita uchi ochiq-ku hozir, ko'rinmayaptimi? Ikkita uchi ochiq. Shuni mana men ruchkamga qaranglar. Mana ikkita uchini mundoq qilib bir-biriga ulab qo'yishgan. Nimaga aylangan? Ta marbutaga aylangan. Ta marbutada h qilib to'xtaymiz. Zapravka qo'y birinchi. H qilib to'xtaymiz, sukunli h qilib, a keyinchi harf bo'lmasa. A endi ta maftuhada qanaqa to'xta? Eshikni yop. Abdayibxon. Men har safar gapiraman, yopib. Endi ta maftuhada esa, ochiq t-da esa qanaqa to'xtaymiz? Ikki xil to'xtaladi. E'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Yarhamukilla, ustoz Dilnoz. E'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Ochiq T dan ishini men dars o'tolman ku. Ochiq T dan oldin kichkina alif turadi. Ko'pchilik bunga e'tibor bermaydi, lekin biz bu alifni o'tganmiz. Bu alifni nomi nima edi? Alif maqsuro. Alif maqsuro. Maqsuro degani kaltadi, kalta degani. Pakana degani, maqsur degani qosir, kalta degani. Kalta alif, mana buni bo'yini ko'ryapsizlarmi? Kichkina bo'lib turibdi. Lekin o'zimizani alifi bo'yi qanaqa bo'ladi? Uzun bo'ladi, to'g'rimi? Bu alif mamduda bu. Uzun alif, alif mamduda. Aliki mamnaqa kichkinasi. Alif nima ekan? Alif maqsura. Alif maqsura. Demak, alif maqsura bor bo'lsa, endi men bilan o'chiramiz. Alif maqsuradan oldingi narsaga e'tibor beramiz. Alif maqsuradan oldin fatha turibdi. Fathali harfdan keyin alif kelsa, maqsurami, mamdudami farqi yo'q. Alif kelsa, bu nima deb ataladi bu? Mad. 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 Mad ataladi. Mad deb ataladi. Bo'ldi. To'xtayotganimizda mad bo'lsa, bu madni biz nima qilib to'xtaymiz?
Mad çözüp mad oriz bo'lib to'xtalarkan. Mad oriz bo'lib, mad oriz qancha cho'zilardi? 3 4 3 4 harakat. 3 4 harakat cho'ziladi. 3 4 harakat cho'ziladi. Demak, samaroti so'zini ko'pchilik shu alifni, kichkina alifni ko'rishmaydimi, inobatga olishmaydi. Samarot deb to'xtashadi. Bir xilla bunaqa katta tani ham h qilib to'xtaganda samaroh qilib to'xtash kerak ekan deb o'ylashadi. Xullas ko'p chalkashlikli bo'ladi. Demak, adashtirmaymiz. Yonida alif maqsura, kichkina alif turganligi uchun bu mad oriz bo'lib 3-4 harakat cho'zib, oxirsi lekin t ligicha t'ni sukunli qilib etib to'xtaymiz. Samarot bo'ladi. Qaytaramiz. Nodirib. Samarot. Yaxshi. Dilnozib. Samarot. Yaxshi. Bo'ldi. Endi keyingilarini xuddi shu qoidaga muvofiq to'xtab o'qiymiz. Ayat. Nodirib. Ayat. Yaxshi. Dilnozib. Ayat. Yaxshi. Kengisi. Bil xoyrot. Bil xoyrot. Dilnozib. O'qing. Bil xoyrot. Yaxshi. Kengisi. Muslimat. Muslimat. Yaxshi. Keyin anu limat o'ynat shu ray qo'ldan. Menga tashab ketibdi. Na Zuhra. Keyingi to'g'ri. Keyingisi hafizot. Hafizot. Yaxshi. Dilnozib. Hafizot. Ya t t bo'lish kerak edi nafas bilan. Bo'lmasam eshitilmay qoladi. Qani qaytaring Dilnozib. Hafizot. Yaxshi. Abidat. Nodirib. Abidat. Yaxshi, Dilnozib. O'rtasining. Abidat. Yig'lab yotibdi, o'tishib olgan buvinga qiynalib ketdilar. Keyingi so'z. Wal mursalat. Wal mursalat. Wal mursalat. Aha, yaxshi. Wan-nashirat. Wan-nashirat. Aha. Dilnozib. Wan-nashirat. Aha. Yaxshi. Mana e'tibor beramiz har doim aldan keyin nun harfi shamsiyku shuning uchun nun yoki mim harfi tashdidli bo'lgan paytlarda g'unna qilish esimizdan chiqmasligi kerak. Aldan keyin mim kelsa lekin tashdidli bo'lmaydi. Boshqa holatlarda tashdidli bo'lganda ham mim harfi bilan nun harfini ikki harakatda g'unni qilib turishimiz kerak bo'ladi. Keyingi oxirgi misol. Keyingisida bu madoriz bo'lib o'qiladiganlarga misol tugaydi. Shu oxirgisi keyingisida madoriz qilinmaydi. Alif yo bo'lganligi uchun alif yo bo'lsa, mana bu alif maqsura yo bo'lsa madoriz qilinmasdan to'xtaladi. Shu narsani farqini bilsanglar bo'ldi. Bu yerda madoriz qilayotganimizdan sababi mana shu kichkina kalta, agar sizlar ko'rinayotgan bo'lsa, ko'rinayaptimi? Ko'rinayapti. Mana mana shu alif sababli biz madoriz qilib to'xtayapmiz, cho'zyapmiz. Bunaqa kichkina chiziqcha yo'q bo'lsa cho'zmaysiz. Hozir unga alohida misollar keladi. Demak, oxirgi misolimiz wal muhsonat. Nodirib. Wal muhs
والمحصنات. يخشى النظر. والمحصنات. يخشى فقط النظر بس زمان بلام حرف سكوني بوين ده قلقلة قلديس خالص. ولا ولا لا دانكي ديجان bir tür telefonun mayısından çıkıp narsa yuvarın diye çıkıp baş çalgı teselle değil mi ana? Telefonu iz birin birin de. Değil mi? Valle, L'den ki E tovuşu çıkış kerimez de. L'den dilizi uzmayı türü ki mimme itesiz. Gitme git. Velmuh, velmuh, me sırazı. Velmuh, sonet. Kaytari. Velmuh, sonet. Yaxshi. Ana endi qalqala qilmadingiz. To'g'ri bo'ldi. To'g'ri bo'ldi. Xo'p. Keyingi bularni o'chirib tashlaymiz. Hammasini videodan ko'rib yozib olasizlar. Demak, ta maftuhadan oldin alif kelsa o'zingizlarga daftarga konspekt qilib, xo'p? Keyin shu misolni yozib qo'yasizlar. Alif bor bo'lsa Alif maqsura deb yozdim ku, alif maqsura bor bo'lsa madoriz bo'lib to'xtaladi deb. Endi alif maqsura yo'q bo'lsa, faqat t'ni sukunli qilib to'xtaymiz. Madoriz bo'lmaydi, mad bo'lib cho'zilmaydi. E'tibor bersanglar, mana bu yerda alif yo'q hech qaysisidan oldin. Demak, qanaqa to'xtaladi? An-namt. Faqat mimda qildik g'unna. Mim harfi sukunli bo'lganda azgina g'unna qilib etiladi. Chunki o'zi g'unnali harfda m. Agar g'unna qilib burningizdan yaxshilab tovush chiqmasa mim eshitilmay qoladi. Mana agar g'unna qilmasdan aytsam an'am. An'am m yo'daki eshitilyapti-da. An'amt bo'lsa unda mim yaxshi eshitiladi. Shunaqa, masalan shunaqa so'zlarda to'xtashingiz kerak bo'lib qolsa, t'ni sukunli qilib to'xtaymiz. An'amt. Nodir opa. An'amt. Faqat mimda ko'p g'unna qilmaysiz, ikki harakat qilinmaydi. An'amt. An'amt. Yaxshi. Dilnoz opa. An'amt. Yaxshi. Azifat. Azifat. Yaxshi. Azifat. Yaxshi. Akmalt. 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 Yaxshi. Azamt. Azamt. Yaxshi. Azamt. Yaxshi. G'ulibat. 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 Yaxshi. Ayubxon. Xalaqit beryapsan menga. Keyingi misol. Va rodit. Va rodit. Dilnoz opa. Va rodit. Yaxshi. Xo'p, endi bu yerda nega cho'zdik? O'zingizlar bilgan bo'lsangiz kerak, chalg'i tush uchun bitta mad orizli misol berishdi, lekin alif yo'q. Alif bo'lmagan taqdirda ham bu yerda qanaqa mad bor? Ye. Ya ul mad bor, to'ppa to'g'ri. Kasrali harfdan keyin ye keldi. Demak, bu ham hattoki vav kelgan taqdirda ham baribir nima qilib to'xtaymiz? Mad oriz qilib, to'rt harakat cho'zib to'xtaymiz. Shu e'tibor berishimiz kerak shu narsalarga. Madlar bor bo'lsa, bir xillarda mad oriz qilib cho'zmay, madni cho'zmasdan to'xtab qo'yishadi. Mad bor bo'lsa, harfdan oldin albatta uni 3-4 harakat cho'zib, mad oriz qilib to'xtashimiz kerak. Va oxirgi t agar ochiq t bo'lsa, oddiy sukunli t qilib to'xtaymiz. Va robit bo'ladi. Demak, keyingi misolga o'tamiz. U
Açık T'den keyin kelgan harfga açık T'ni qanaqa qilib ulaymiz. To'xtamaymiz de endi ulab o'qish. Ya misollar. Rahmatulloh. Rahmatulloh. Dilnozipi. Rahmatulloh. Yaxshi. Kengisi. Endi men bitta bize 8 ta so'z bor edi. Oldidan o'shanda uzilib qoldimi? So'zlarni o'tdikmi? Ibnun, imruun, imroatun boshida idan boshlanadigan. O'tdikmi, o'tmadikmi? Ana ulab o'q. Vaslali alif mavzusida bor edi, oxirida tegida 8 ta so'z. O'tdikmi, o'tmadikmi? Menimcha o'sha payt uzilib qoldim bir nima. O'sha mavzuyimiz. Ha, o'sha joyga kelganda uzilib qoluvdi. Demak, uni alohida keyingi darsda yana o'sha joyini o'tamiz. Hozir faqat bitta so'z uchrab qoldi, shuni bilib olishimiz kerak. O'zi 8 ta so'z bor-da. Shu so'zlarning boshi idan boshlanadi. Harakat qo'yilmaydi, nimaga? Chunki alifi vaslali alif bo'lganiga. Ularning ichidan bittasi ayol degan ma'noni bildiruvchi imroatun so'zi. Buni ma'nosi ayol. Erkak degani ham bor, imri un bo'ladi. U ham idan boshlanadi. Lekin harakat qo'yilmaydi. Nimaga? Chunki alifi vaslali alif bo'lganligi uchun harakat qo'yilmaydi. O'zidan oldin so'z kelsa ulab o'qiladi, lekin gapingiz boshida turgan bo'lsa i qo'yib boshlaysiz. Imroatul aziz. O'qing Nodirapi. Nodirapi. Imroatul aziz. Yaxshi. Dilnozipi. Imroatul aziz. Yaxshi. Va jannatun na'im. Va jannatun na'im. Xo'p, Dilnozipi. Va jannatun na'im. Yaxshi. Bu yerda bizani e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa jannatun na'im. Tu na'im, tu bilan na'ni ketma-ket ulab yorishdi. Lekin mad yo'q. Mad qilmasdan ko'pchilik mana shunaqa joylarda mad yo'q bo'lsa ham jannatun na'im, tu ni cho'zib yorishadi. Mad yo'q bo'lsa keyingi harf bilan ketma-ket etiladi. Cho'zish yo'q bo'lsa cho'zish kerak emas. Shu narsa bu misolni shuning uchun berishgan. Mad yo'q bo'lsa mad qorishimiz kerak emas-da. Jannatun na'im deb ikkala o'ylar to'g'ri o'qidinglar, bir xilni shunaqa misollarni noto'g'ri o'qishardi. Yaxshi sizlar, demak to'g'ri o'qidinglar. Tuni cho'zib yormaslik kerak edi. Fitrotalloh. Fitrotalloh. To'da qalqala bo'ladi. Fitrotalloh. O'qiyveraymi? Ha, to'da qalqala bo'ladi. Fitrotalloh. Ha, faqat t-imizni fathasi ta bo'lsin. Fitrotalloh ta bo'lsin. Fitrotalloh. Bi ni'mati robbik. Bi ni'mati robbik. Xo'p. Dilnozipi. Bi ni'mati robbik. Yo'q, qarang. Bi ni'mati robbik. Bi ni'mati. Siz bi ni cho'zib yuborasiz-da. Bi ni'a ketma-ket. Bi ni'mati robbik. Bi ni mati robbik. Xo'p. Keyingi misol. G'oyabatil jubb. G'oyabatil jubb. Dilnozipa. G'oyabati
Batil. Oh yeah, batil jub. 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 Hop. Demek ki yeni derste bize iki tane ersane uçuşumuz gereken halkalı iki hıl boladı. Yoğan ve ingiçke halkalı boladı. Leke unaqa ko'p vaqt ketmaydi, o'zi oddiy narsa. Prosta keyingi darsga men misollarini topib qo'yaman-da. Qalqala harflari ikki xil qalqala qilinadi. Qattiq, yo'g'on ingichka emas, adashtiraman, qattiq va yumshoq qalqala bo'ladi. Tashdidli bo'lganda qalqala harflarimiz qattiq qalqala qilinadi. Jubb. Tashdid bilan. Qaytar endi Nozoba. Jubb. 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 Ha, b tashdidli etiladi. Yaxshi. Qof, to, umuman o'sha 5 ta qalqala harfimiz tashdidli bo'lganda shu so'z shu harfda, ya'ni o'sha oxirgi so'z shu so'z bo'lsa, shunda to'xtashimiz kerak bo'lsa, biz oxirsini qalqala harf tashdidli qilib, keyin qalqala qilishimiz kerak bo'ladi. Keyingi so'zni o'qiymiz. Shajarot. Shajarot. Abdulaziz, men ana vokalim oshxonada turibdi. Oddiy qaynaga, oy, Abdulaziz. Gapirmoqchi. O'shani o'qing. Yo, oddiy qaynagan suv sof olib kelib berdimoqchi edim. Ki Dilnozipa shajarotni siz ham o'qib bo'ldingizmi? O'qiyman hozir. Shajarot. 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 Ha, bo'lish kerak-da, bo'lmasam t eshitilmaydi, eshitilmay qoladi-da. Kalimat. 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 Baqiyat. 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 Yaxshi. Xo'p. Endi keyingi misollarimiz nundan keyin hamza, h, ayn kelganda izhor harflarichi shularga misol. Lekin bu misollar boshqa misollardek emas. Ketma-ket kelganda keyin shu so'zlarda ozgina talaffuzi qiyiroq, ko'pchilik noto'g'ri talaffuz qiladigan so'zlar. Kitobda o'zi aynan eng xatolar keng tarqalgan joylari terib olingan-da. U kitob yaxshi tomoni shunda. Shuning uchun mayda qo'shimcha ko'pchilik bilmaydigan joylarni mana shu kitobdan o'taman. Demak, mana shu berilgan so'zlarda aynan ko'pchilik xato qiladi o'qilishida. Masalan, birinchi so'zimiz vayan aun deb to'xtaysiz. Bu yerda ikkita narsa bo'ladi. Ikkita qoida kelgan bu yerda. Birinchisi nun, sukunli nunimiz izhor bo'ladi, yonidan hamza keldi. Ko'pchilik hamza kelganda aynan shu so'zda yoki shunga o'xshash nundan keyin hamza kelgan bitta so'zda kelgan so'zda bitta so'z ichida kelganda shunaqa misollarda ayn qilib o'qishadi va yana aun deb o'qishadi. Bu bir ikkinchidan to'xtayotganda bizga lin degan ikkita harfi o'tadigan lin harflarini vav bilan y harflari sukunli bo'lib kelsa to'xtaganimizda shu vav da y da xuddi madorizga o'xshab 3-4 harakat cho'zib to'xtashimiz kerak edi. Birinchidan izhor bo'ldi, ikkinchidan tepada yuqorida mad lin oriz qilib to'xtaladi bo'ldi. Mad lin oriz. Nimaga bu mad lin oriz deb ataladi? Chunki
Bu da matbuot ya'ni lin harf keldi. Linni lekin cho'zib, ya'ni o'sha lin harfini cho'zib ushab turamiz. Qancha miqdor? 3-4 harakat miqdor. Shunda nima bo'ladi? Va yan aun deb to'xtashingiz kerak bo'ladi. O'qing Nodir aka. Va yan aun. Yaxshi. Xuddi shunaqa o'qing Dilnoz aka. Vayan'un. Yaxshi. Keyingi. Misol, bu yerda faqat izhor keldi. Endi bitta so'zda emas. Nun bilan hamza ikkita so'zda. Shunda ham juda ko'p keng tarqalgan. O'zim ham haqiqatda juda ko'p yo'liqaman. O'zim shaxsan o'zim emas, o'zim o'quvchilarimda-da. Man an ba'aka deyishadi, ayn qo'yishadi. Aynan mana shunaqa nundan keyin alif bo'lib hamza kelganda, hamzali alif kelganda ayn qilib an ba'aka deyishadi. Aynan shunaqa shu so'zlarda-da. Bunaqa bo'lmaydi. Man kelgan yana ikkinchisi uni yonida kelgan iqlob kelyapti. İki harakat g'unni qilishimiz kerak bo'ladi iqlobda. İkkalovda adashmasligimiz kerak ham. İqlob nunnasi ham hamza kelgan hamzani ayn qilmasdan o'qishimiz kerak. Man ambaak bo'ladi. Rahmat Alloh o'zingiz. Nodir o'qing. Man ambaak bo'ladi. O'qing. Man ambaak k bo'lib k'dan nafas chiqarishimiz kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki kaf harfi hams jarangsiz harf bo'lganligi uchun. Dilnoz opa siz ham xuddi shunaqa o'qing. Man ambaak. Yaxshi. Keyingi misolimiz. Bu misollarda ham hammada xato keng tarqalgan nundan keyin ha hoy havas ha Allohdagi ha lafzi jaloladagi ha harfi kelganda aynan shu so'zlarda ha qilib o'qishadi. Nuqtasiz ha bor-ku shunaqa talaffuz qilinadi. Ko'pchilik shunaqa talaffuz qivoradi, beixtiyor bo'lib ketadi bu narsa. Chunki nundan keyin h ni etish ozgina havoni ichkaridan chiqarish sal qiyinlik qiladi. Lekin biz mashq qilib, shuni harakat qilib, to'g'ri talaffuz qilish kerak. Baribir xatoni to'g'rilashga harakat qilish kerak. Masalan, tanhar. Nodir aka. Tanhar. Tan faqat cho'zmaymiz. Tanhar. İçten H çıkıyor. Ten her. Yaxşı. Dilnoz aka. Ten her. Yaxşı. Munhamir. Munhamir. Hop. Dilnoz aka. Munhamir. Faqat mun deb n-dan keyin i tovush chiqmasin. Nun qalqala bo'lib qotdi. Mun hamir. Mun hamir. Hop, keyingisi. Min hamazat. Min hamazat. Hop. Min hamazat. Oxirsida t da nafas chiqish kerak. T menga eshitilmadi masalan. T ni aytganingiz xuddi z deb to'xtagandek bo'ldi. De keyin qarang, hozir yana bitta narsa aytib olay. Mini hamazat deyapsiz. N dan keyin ajratmang. N ni aytib turib ichingizdan уже h chiqsin. Min hamazat, min hamazat. Ko'ryapsizmi? N-dan keyin h bo'lib уже h chiqyapti. Min hamazat.
Minne hamazat. Bar bar e bo'ldi, de e bo'lish kerak emas. Boshqa tayt. Minne hamazat. Yo'q. Yana bir marta ayting. Min hamazat. Ana endi to'g'ri qildingiz, faqat t-da t qilib nafas chiqarmaganingiz uchun eshitilmay qoldi. Lekin nunni to'g'ri aytdingiz, qalqala bo'lmadi. Yaxshi qildingiz. Keyingi misol. An'amt. Bu yerda endi nunnaki ayn kelganiga misolni beryapti. An, mana ko'pchilikda misolda, mana shu so'zda an'amt bo'ladi-da, yoki an'amta deyishadi. Bu yerda nani an'amt deb nani g'unna qilib, undan keyin ayn etiladi, bir-bir bilan ketma-ket ajralmagan holatda etiladi. O'shanda qalqala bo'lmaydi. O'qing Nodirib. An'amt. Xo'p. Dilnozapa. An'amt. Yo, t eshitilmadi. An'amt. An'amt. Yo, t. T de t bo'lib nafas chiqish kerak. Bo'lmasa men eshitilmaydi, chunki bu jarangsiz harf. O'qing. An'amt. Endi eshitildi, yaxshi. Yan'iqu. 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 Yaxshi, Dilnoza opa. Yan'iqu. Yaxshi. Keyingisi, ko'p juda ham ko'p mana shu joyda qalqala qovuriladigan joy. Mina alaq, min alaq duvarshadi, lekin unaqa bo'lmaydi. Min alaq, min a, nundan keyin uzilmagan holatda sraza ayn chiqish kerak. Min alaq, oxirsi qof qalqala bo'ladi. Nodir o'qing. Min alaq. Ha bo'lmaydi q. Min alaq. Min alaq. Yaxshi. Endi to'g'ri bo'ldi. Dilnoza opa. Min alaq. Yaxshi. Xo'p, endi o'chirib tashlaymiz bularni. Keyingi misollar. Endi ha harfi kelgan nundan keyin Yan hitun. Dilnoza opa. Nodir opa. Yan hitun. Dilnoza opa. Yan hitun. Yo'q. Ikkita xato qildingiz. Ikkala nida ham qalqala qildingiz. Yan hitun bo'lsa. Yan nadan keyin h tomoda. Yan hitun. Yan hitun. N deme. Tun. Tun. Ha, shunaqa to'xtaladi. Wan har. Wan har. Aha. Wan har. Yo, reda qilmaymiz, cho'zmaymiz. Har deb bittada to'xtaladi. Wan har. Wan har. Liman harob. Liman harob. Liman harob. فسينغضون